Demek Favqulodda vaziyatlar vazirligi akademiyasi huzuridagi fuqaro muhofazasi institutida muntazam rahbarlar, ularning o'rinbosarlari, shuningdek turli kasb egalari uchun muntazam o'quv mashg'ulotlari tashkil etilyapti. Maqsad ro'y berishi mumkin bo'lgan tabiiy ofatlar vaqtida to'g'ri harakatlanishni o'rgatib borish. Kuni kecha ijodiy guruhimiz mana shunday o'quv jarayonlarini birini kuzatib qaytdi, lavha tayyorlangan, mana shu lavhani birgalikda tomosha qilamiz. Marhamat. Soha mutaxassislarining bergan ma'lumotlariga qaraganda o'tgan yili mamlakatimiz hududida 4000 dan oshiq yer silkinishlari kuzatilgan. Ulardan katta qismi 3 baldan past bo'lgani bois deyarli sezilmagan. Mamlakatimiz sismologik hududda bo'lgani bois vaqti-vaqti bilan yer silkinishlari tabiiy hol. Biz esa bu jarayonga hamisha tayyor bo'lishimiz va albatta kutilmaganda sodir bo'ladigan zilzilalar chog'ida o'zimiz va oila a'zolarimizni to'g'ri harakatlanishga o'rgatib borishimiz zarur. Qolaversa O'zbekiston Respublikasi aholisi va hududlarining seismik xavfsizligini ta'minlash tizimini yanada takomillashtirishga oid qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi 2023 yil 16-maydagi tegishli qarorining ijrosini ta'minlash borasida ham amaliy ishlarga qo'l urilmoqda. Xususan fuqaro muhofazasi institutida kadrlar uchun o'quv mashg'ulotlari tashkil qilinishdan tashqari maktab, litsey va oliy o'quv yurt talabalari uchun ham bu maskanda maxsus tadbirlar tashkil qilinib, yoshlarning favqulodda vaziyatlarga tayyor bo'lishi uchun mutaxassislar tomonidan ma'lumotlar berib borilmoqda. Ushbu markazimizda, ya'ni O'zbekiston Respublikasi hududida sodir bo'lishi mumkin bo'lgan turli xususiyatli favqulodda vaziyatlarga tayyorlashdan iborat. Ya'ni bu tayyorlashda o'z ichiga ham nazariy ham amaliy mashg'ulotlarni o'z ichiga oladi. Birinchi o'sha nazariy mashg'ulotlarda ularda o'sha qanday to'g'ri harakatlar mavjud va qanday ishlarni amalga oshirishlari kerak. Ya'ni qanday favqulodda vaziyatlar sodir bo'lishi mumkin to'g'risida axborot ma'lumotlar beriladi. Hamda amaliy mashg'ulotlarimizda esa ularni zilzila vaqtida to'g'ri harakat qilish bo'yicha tayyorlashtirgan trenajyorlarimiz orqali, yoki bo'lmagan bo'lsa boshqa favqulodda vaziyatlarga tayyorlash simulyatorlarimiz yordamida ularni o'sha real favqulodda vaziyatda sodir qilgan holda ularni amaliy harakat qilishlarini o'rgatib boramiz. Rahbarlar ham o'zlarini qo'l ostidagi shaxsiy tarkiblarini turli xususiyatli favqulodda vaziyatlarda qanday to'g'ri harakat qilish bo'yicha o'zlarida o'sha tashkil etilgan o'quv seminarlarda yoki bo'lmagan bo'lsa xuddi shunday o'sha o'quv mashqlarda o'rgatish, ya'ni o'zlarini ishchi xodimlarini xavfsizligini ta'minlashga o'sha katta e'tibor qaratish kerakligi va o'sha xodimlarni ham yana ushbu markazimizda olib kelib, yana shunday turli xususiyatli favqulodda vaziyatlarga tayyorlash bo'yicha, amaliy tayyorlash bo'yicha o'sha o'rgatish va ularga o'sha turli xildagi tavsiyalar berishdan iborat. Sohaning rivojida xalqaro miqyosdagi ma'lumotlarni tahlil qilib borish o'z samarasini beradi. Shu maqsadda kartografik va fazoviy ma'lumotlardan foydalanish, sohadagi geoaxborot tizimlarini qo'llash ham talab etilmoqda. Xususan shu kunlarda Favqulodda vaziyatlar vazirligi akademiyasi huzuridagi fuqaro muhofazasi institutida favqulodda vaziyatlarni boshqarish va tabiiy ofatlar xavfini kamaytirish markazi tomonidan Yevropada taklif etilgan sohaning yetuk mutaxassislari Favqulodda vaziyatlar vazirligi va hududiy bo'linmalar xodimlarining xaritalash geoaxborot tizimlarini qo'llash sohasida amaliy va nazariy bilim ko'nikmalarini oshirish maqsadida reyting mashg'ulotlari tashkil etmoqda. Maqsad tabiiy ofatlarni erta aniqlash va aholini ogoh etishdan iborat.